Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi marketing kommunikatsiyasi kursi bo'yicha 2-mavzuni boshlaymiz. Ushbu mavzuyimiz marketing kommunikatsiya kompleksini yaratish va boshqarishdir. Demak, ushbu darsimizda biz sizlarga marketing kommunikatsiya jarayoni, elementlari, kommunikatsiya kanallarini tanlash, marketing kommunikatsiya kompleksini yaratish va uni boshqarish bo'yicha umumiy tushunchalar beraman. Ushbu kursimizni o'zlashtirish natijasida sizlar kommunikatsiyaning umumiy turlari, kommunikatsiya jarayonlarini boshqarish, kommunikatsiyaning umumiy tizimi va jarayonlari bo'yicha ko'nikma va bilim va ko'nikmalaringizni shakllantirasiz. Darsimiz bo'yicha tavsiya etiladigan adabiyotlar ro'yxati keltirilgan. Ular elektron bazaga joylashtirilgan va ulardan bemalol foydalanishingiz. Biz oldingi darsimizda aytib o'tganimizdek, kommunikatsiya kompleksi demak iste'molchilarga yo'naltiriladi. Shuning uchun eng avvalambor iste'molchilarni tushunish kommunikatsiya tizimini samarali bo'lishini asosiy vazifasi hisoblanadi. Biz insonda 5 ta sezgi orqali axborotlarni qabul qiladi. Ular ko'rish, eshitish, hidlash, ushlab ko'rish va ta'm bilish. Bizga ma'lumki, eng ko'p axborotni inson ko'rish orqali oladi. Tadqiqotlarga ko'ra, 83% axborotni inson ko'rish, his qilish, 83% axborotni inson ko'rish orqali qabul qiladi. Bu jarayonlarni tushunish marketing kommunikatsiya kompleksini yaratishda iste'molchilarni asosiy xususiyatlarini bilish, demak, mana shu kommunikatsiya siyosatini ishlab chiqishning asosiy yo'nalishi hisoblanadi. Endi iste'molchilar tomonidan axborotni qabul qilish va qayta ishlash jarayonini biz 4 ta asosiy bosqichdan iborat deb qabul qilamiz. Ya'ni, birinchisi axborotni his qilish, diqqatni ana shu axborotga qaratish va qayta ishlash va qabul qilish shartlari. Ushbu qabul qilish shartlari bizning kommunikatsiya siyosatini ishlab chiqish doirasida doimo inobatga olinishi lozim bo'lgan xususiyatlar hisoblanadi. Yana bir asosiy masala kommunikatsiya, marketing kommunikatsiyasining asosiy vazifalarini aynan iste'molchilarga muvofiq holda tashkil etishimizda 4 ta asosiy iste'molchilarning xususiyatiga mos holda shakllantirishni taqozo etadi. Ya'ni emotsional his tuyg'uni shakllantirish uchun emotsional holatdagi kommunikatsiya, e'tiborni tortish uchun diqqatni jalb qiluvchi kommunikatsiya, eslab qolish uchun qayta ishlanuvchi, ta'sir kuchini oshirish uchun ta'sir doirasini yuqori bo'lgan kommunikatsiya vositalaridan foydalanish, demak, asosiy vazifa hisoblanadi. Endi xarid qilish kommunikatsiya siyosatini ishlab chiqishda iste'molchilarni xarid qilish jarayonlarini ham tushunish asosiy vazifa hisoblanadi. Iste'molchilar xarid qilish jarayonida 5 ta asosiy shart bo'yicha qabul qilishimiz mumkin. Demak, xabardorlik, bilish, shart sharoiti, ya'ni iste'molchini afzal bilishi, ishonishi va xarid qilishi. Ushbu jarayonlarga mos holda tashkil etiladigan kommunikatsiya siyosatimiz eng avvalambor auditoriyani qiziqtira olishi, ya'ni auditoriyani qiziqishi uchun mo'ljallangan bo'lishi, ijobiy va salbiy emotsional xususiyat kasb etishi, uning xulq-atvoriga ta'sir ko'rsata olishi va ishonchiga kira olishi, shuningdek, xaridorlarni his tuyg'ulariga yo'naltirilgan holatda bo'lishini taqozo etadi bizning kommunikatsiya strategiyamiz. Sotib olishga undash va sotishni rag'batlantirish ni ham inobatga olgan holda tashkil etishimiz kerak. Shuning uchun kommunikatsiya siyosatini ishlab chiqishda ratsional, emotsional va axloqqa asoslangan 3 ta tamoyil bo'yicha ko'rib o'tishimiz mumkin. Demak, undan keyingi asosiy masala kommunikatsiya jarayonini tushunish. Bizda kommunikatsiya jarayoni elementlari jo'natuvchi, axborot jo'natuvchi, ya'ni korxona, axborotni ma'lum bir tizimga soluvchi, ya'ni kodlash, ya'ni har qanday axborot ma'lum bir tizimga solgan holda qabul qiluvchiga yo'naltiriladi. Axborot shakliga o'tkazilgandan keyin ma'lum bir uzatish kanallari orqali axborot iste'molchiga tomon yo'naladi va iste'molchi o'zi xohlagan axborotni, demak, qabul qiladi va ana shu shifrlangan axborotlar iste'molchiga. Bizning kommunikatsiya siyosatimizning asosiy maqsadi nimadan iborat bo'lishi kerak? Iste'molchidan, ya'ni qabul qiluvchidan javob reaksiyasi bo'lgandagina bizning kommunikatsiya siyosatimiz samarali hisoblanadi. Shuning uchun javob reaksiyasini biz esa iste'molchidan keladigan xabarlar asosida, demak, tushunamiz. Kommunikatsiyaning umumiy marketing kommunikatsiyasi jarayoni sifatida ushbu tafsilnoma hozirgi kunda zamonaviy sharoitda qayta aloqa, ya'ni iste'molchilar uchun qayta aloqa shakli ham eng asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Bundan kelib chiqqan holda kommunikatsiya tizimini yo'lga qo'yish
asosiy vazifalardan biridir. Kommunikatsiya tizimi, tizimning maqsadi kommunikatsiya vositalarini tanlashga va axborot uzatish kanallari va axborotni sifatiga alohida e'tibor qaratish kerak. Zamonaviy kommunikatsion tizimlar mavjud. Ushbu tizimlarga misol CRM tizimini keltirishimiz mumkin. Zamonaviy kommunikatsiya tizimlarining asosiy maqsadi korxonaning butun kommunikatsiya tizimini iste'molchilarga yo'naltirilgan kommunikatsiya tizimini boshqarishni nazarda tutuvchi tizimlar hisoblanadi. Jumladan CRM tizimi, ya'ni Customer Relationship Management, ya'ni iste'molchilar bilan munosabatlarni boshqarish tizimi bugungi kunda rivojlanib, juda ko'plab dasturiy vositalardan foydalanadi va ana shular asosida umumiy kommunikatsiya tizimi boshqariladi. Endi kommunikatsiyani bir qator turlari mavjud. Jumladan u aloqa qilish shakliga, jadalligi bo'yicha, qo'llash chastotasi bo'yicha va ta'sir natijalariga ko'ra bir qator turlarga bo'linadi. Biz ko'rib o'tamiz, aloqa qilish turi bo'yicha va shaxsiy-shaxsiy bo'lmagan. Jumladan shaxsiy bo'lgan shaxsiy kommunikatsiya yakuniy iste'molchilar bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanishni nazarda tutuvchi kommunikatsiya hisoblanadi. Masalan, misol uchun aytganda, bizning doim telefonimizga kompaniyalar tomonidan keladigan SMS xabarlarini biz shaxsiy, ya'ni yoki telefon so'zlashuvlarimizni shaxsiy kommunikatsiya turiga bo'lsak, endi shaxsiy bo'lmaganlari esa ommaviy axborot vositalarida keng jamoatchilikka ta'sir o'tkazishga qaratilgan kommunikatsiya vositalarini biz qabul qilamiz. Shuningdek, chastotasi bo'yicha misol uchun bir martalik, ko'p martalik va hokazo ushbu kommunikatsiya vositalarining turlari bilan keyingi darslarimizda sizlar bilan batafsil tanishib o'tamiz. Endi bizda kommunikatsiya jarayonlarini mana shu kommunikatsiya vositalarini rivojlanishi bizda turli xil kommunikatsiya jarayonlarini aks ettiruvchi modellarni shakllantirdi. Biz ananaviy modelga ko'ra korxonada shakllangan axborot vositalari orqali iste'molchilarga ushbu shakl bir tomonlama xususiyat kasb etadi. Ya'ni iste'molchilardan qayta aloqa shakli yo'q. Endi takomillashtirilgan axborot muhitidan vositachi yoki vositachilarsiz foydalangan holda kommunikatsion modellar shakllangan. Bular biz oldingi darsimizda aytib o'tganimizdek, kommunikatsiya vositalarini o'zlashtirilishi, ya'ni internet, mobil aloqa, bulutli texnologiya, ana shularni rivojlanishi asosida shakllangan axborot muhitida vositachi va vositachilardan foydalangan holda kommunikatsiya modeli. Buning asosiy xususiyati, ya'ni ananaviydan farqli jihati, axborot jo'natuvchi ma'lum bir axborot muhitida faoliyat yuritadi va unga axborotni jo'natadi va axborot oluvchi ana shu muhit doirasidan kelib chiqib axborot jo'natuvchiga qayta aloqa shaklining mavjudligi ananaviyga nisbatan farqli xususiyat hisoblanadi. Endi bugungi kundagi eng zamonaviy kommunikatsiya modeli quyidagicha, ya'ni axborot vositalari orqali korxona va iste'molchilar ham axborot beruvchi, ham axborot oluvchi sifatida kelishi bu zamonaviy kommunikatsiya modeli. Jumladan biz Facebook tarmog'ini oladigan bo'lsak, ijtimoiy tarmog'ini, u yerda korxonalar o'zining ma'lum bir reklamasini joylashtiradi. Endi iste'molchi ana shu reklamani qabul qiladi va o'zi ham ana shu reklamaning tarqatuvchisi sifatida ishtirok etadi. Ushbu kommunikatsiya modeli eng zamonaviy kommunikatsiya modellaridan hisoblanadi. Endi ana shu kommunikatsiya vositalarining rivojlanish natijasida marketingning zamonaviy shakllari paydo bo'lgan. Ular transaksion marketing, digital marketing, ya'ni raqamli marketing, munosabatlar marketingi mana shular jumlasidandir. Ularning ushbu zamonaviy marketing kanallari bilan biz keyingi darslarimizda batafsil tanishib o'tamiz. Endi samarali kommunikatsiya siyosatini ishlab chiqish ushbu yuqoridagi holatlarni, ya'ni iste'molchilarni tushunish, kommunikatsiya turlarini bilish, zamonaviy kommunikatsiya modellarini amalga oshirilgandan keyin samarali kommunikatsiya siyosatini ishlab chiqish korxonaning bosh maqsadi hisoblanadi. Bunda asosiy e'tiborga molik jihatlar kommunikatsiya maqsadlari, axborot tayyorlash va kanallarni rejalashtirishga alohida e'tibor qaratiladi. Demak, buni batafsil ko'rib o'tamiz. Eng avvalambor
reklama yoki kommunikatsiya murojaatnomasini yaratish jarayonida jarayonini ham kommunikatsiyani samaradorligini oshiruvchi asosiy vosita hisoblanadi. Shuning uchun murojaatnomada murojaatnomani mazmuniga, murojaatnomani tuzilmasiga, murojaatnomani rasmiylashtirilishiga va murojaatnoma yo'llovchilarini qanday tanlash kerak, qanday uni amalga oshirishimiz kerak va ana shu murojaatnomamizning mazmuni qaysi auditoriyaga yo'naltirilishi kerak va ana shu auditoriya qanday kommunikatsiya kanallaridan foydalanadi va bizning kommunikatsiya siyosatimiz ana shu doiraga yoki maqsadli auditoriyamizga mos keladimi degan asosiy yo'nalishlarda demak murojaatnoma yaratishni nazarda tutishimiz kerak. Endi kommunikatsiya kanallarini tanlashda ham tanlash ham kommunikatsiya siyosati samaradorligini oshiruvchi asosiy xususiy asosiy yo'nalish hisoblanadi. Mana shunday kanallarni tanlashda demak eng asosiy bizning vazifamiz iste'molchilarni mana shu kanallardan foydalanish jihatlari, xususiyatlarini inobatga olishdir. Demak, biz marketing kommunikatsiya siyosatini ishlab chiqish va uni boshqarish jarayonida inobatga olinadigan asosiy jihatlar bo'yicha ushbu darsimizda tushunchalar berdik. Demak, qolgan bundan keyingi darslarimizda sizlar bilan marketing kommunikatsiya turlarini batafsil ko'rib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.